Doktor, qizimni ahvoli yaxshimi? Nima bo'ldi? Gapirsiz-chi. Qizingiz kuchli psixotrop dori iste'mol qilib qo'yganligi uchun yuragi ko'tara olmagan. Biz qo'limizdan kelgan sizlarga sabr tilaymiz. Tasavvur qiling, o'zingiz pishirgan oshni o'zingizni farzandingiz yedi. Farzandini yo'qotgan bitta siz emassiz. Sizga o'xshab farzandini, aka-ukalarini, singillarini yo'qotganlar sonmaydi. Bunga kim aybdor? Siz. Sizga o'xshagan dorichilar aybdor. Mayli. Unda janozalaringizni yaxshi o'tkazib oling. Meni qattarligim juda yaxshi bilasiz. O'tarsiz olimga. Kutaman. Eshitdim Chandiq, qizing o'tib qopti. Sen meni eng sadoqatli ishchimsan. Men pul olganda chet elda ayoling bilan dam olib kelgan. Azgina o'zing chalg'itasan. Olmayman. Ol Chandiq. Shef. Mana. Kechiring. Qo'lingni ko'tar. Qimirlama. Sotqin. Yo'q o'shan. Boshqa ota-onalar farzand dog'ida kuymasin dedim. Mana fuqaro Rahimov va nihoyat siz bilan ham uchrashadigan vaqtimiz keldi. Olib ketinglar. To'xta. Meni qamatganing bilan oyliging ko'tarilib qolarmidi? Qachongacha endi o'lat puliga yashaysan? Meni qo'yib yuborsang, og'zingga siqqanini beraman. Men bu formani